Obod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlarida do'kon yonida turgan 2 nafar shaxs shubha uyg'otadi. Xolislar ishtirok etgan tekshiruv jarayonlari davomida ulardan biriga tegishli bo'lgan sumka ichidan katta hajmdagi oq rangli paket ichiga yashirilgan og'irligi 500 gramga teng o'tkir hidli o'simlik sumon modda borligi ma'lum bo'ldi. Tezkor surishtiruv tadbirlarida mazkur ish doirasida gumonlanuvchi tariqasida qo'lga olingan 1977-yilda tug'ilgan fuqaro ish topish maqsadida Toshkent shahriga kelgani, giyohvandlik moddalari ekanligi taxmin qilingan vositalarni esa o'zi bilan hamroh qilganini aytib o'tdi. Bu moddalar uning qo'liga qanday qilib kelib tushib qolganligi haqidagi savolga esa gumonlanuvchi quyidagilarni ma'lum qildi. Uyimizda oldi Shayman bozori bor, bu tomonda promzona. Shu yerda mos bor, kichkina endi temir mos odam o'tadi faqat. Shu yerdan o'tayotganimda ko'rib qoldim. Nasha o'sayotganini. Yo'q, bo'lsa kerak dedim-da, ozgina oldim. Ertasi kuni kechqurun borib, hammasini olib keldim xaltaga yozib. Uyga olib kelib quritib qo'ydim. Ikkoy uyda yotmay borib bir ishlayman deb Toshkentga kelmoqchi bo'lib o'tirdim. O'sha kuni albatta qilib sinfdoshim bilan yana bir kishini ko'rib qoldim yonimizda stolda. Keldik mashin Yunusobodgacha boraman dedi. Keldik, do'konga kirdik. 2-3 kishi keldida. Maqtuslar, paketda nima bor deb ko'rish qarab nima topib olishdi. Gumonlanuvchining bu gapi tergovga taqdim etgan ma'lumotlari to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligi albatta tekshiriladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi xulosasiga ko'ra, gumonlanuvchi yonida aniqlangan o'tkir hidli vositalar giyohvand moddalar turkumiga oidligi ma'lum bo'ldi. Bir narsani unutmaslik lozim. Giyohvand moddalarni qonunga xilof ravishda tayyorlash, olish, saqlash, tashish yoki jo'natish, o'tkazish jinoiy javobgarlikka tortishga sabab bo'ladi. Qilgan ishimdan ming afsusdaman. Hozirda mazkur holat yuzasidan aybdorga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-modda 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoq jazosi qo'llanilgan. Dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda.